Kubaliklar ustozga ta'zim loyihasi doirasidagi tadbirlarimiz davom etmoqda. Ayni damda biz Jurjoniy mahallasida bu istiqomat qilayotgan Vasila Ishoqova ustozimizni xonadoniga kelyapmiz. Bu onaxonimiz 193 umumta'lim maktabida bir necha yillar geografiyadan dars berganlar, qolaversa boshlang'ich sinflarga dars berganlar. Bularni ham bugun eslab qo'yib, mana tuman deputati, maktab ma'muriyati bilan hamkorlikda ularni bir duolarini olsak, undan keyin suhbatimizni davom etamiz. Marhamat. Vasila opa, assalomu alaykum. Qizim, alaykum assalom. Go'zal qizim, opog'imsiz tarasi. Oltinboshingiz omon bo'lsin. Assalomu alaykum. Sizni televizorga olib yuraman-ku har doim. Bilaman. Aynan o'shancha olib qo'yaman. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Mana olmasangiz qanday bo'ladi? Mana joyli sovg'a. Xudoga shukur. Mana deputatimiz. Deputatdan o'sha Alloh o'zing saqlagin shu bolalarimni hammalarini. Allohu akbar. Amin, Allohu akbar. Bitta.